6 yildan beri otasiz yashashlik juda ham oson emas. Hali o'zlarining xabari yo'q. Qizim, ismingiz nima sizni? Nafisaxon. Nafisaxon dedik. Bu joyda sizlarga uy solamiz. Xudo xolsa, duo oktyabrda boshida turibmiz. Xudo xolsa, noyabrda oxiriga qolmasdan bitirib yuboramiz. Assalomu alaykum, tarmoqdagi do'stlar. Bu qizlarimizni atayni chaqirdikki, xudo xolsa hali o'zlarining xabari yo'q. Qizim, ismingiz nima sizni? Nafisaxon. Nafisaxon. Sizga-chi? Nasibaxon. Nasibaxon. Dadalaring olamdan o'tib ketganiga 6 yil bo'libdi. 2019-yilda o'tib ketgan deb eshitdik. Hurmatli do'stlar, bu qizlarimiz ikkalasi qolishgan onalari bilan. Qizlarim bu joyda mana sizlarga atayno kurerlaringga aytdiki, indamasdan olib kelinglar dedik. Bu joyda sizlarga uy solamiz. Xudo xolsa, duo qilib turasizlar, azizlarim. Hurmatli do'stlar, doimiy sementini olib beradigan bir tadbirkor ukamiz bor. Sementdan muhtojligimiz qolmagan. Bu qizlarimni qishgacha uyini qilib bitirib beraylikki, hademay ertaga sovuq yeb qoladi. Bundan xabaringlar bor. Kimdir g'ishiga, kimdir shifrga yoki kimdir endi uyda o'zingizlar bilasizlar, bir qator aytish shart emas. Nimasidir, qayrinidir olib beraman deydigan insonlar bo'lsa, o'zini oxiratiga zaxira qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, biz telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol bizga murojaat qilib, men faloyirni olib beraman xususan desalaring, biz bundan xursand bo'lamiz. Mana ona qizlarim ham xursand bo'lib qoladiki, 6 yildan beri otasiz yashashlik juda ham oson emas. Buni otasiz insonlardan bir qator so'rab ko'rsalaring bilasizlar. Bu qizlarimni oldida ha deb endi ota haqida gapiravermayligi. Azizlarim, shu joyda bitirib bersak, bugun oktyabrda boshida turibmiz. Xudo xolisa, noyabrda oxiriga qolmasdan bitirib yuboramiz. Sizlar ha deb tursalaring, Allohga duo qilib tursalaring bo'ldi. Xudo xolisa, mana shu faoliyatimiz davomida nechta shunaqa boquvchisiz qolgan qizaloqlarga, o'g'il bolalarga uyga uringan bo'lsak, Robbi taolo hammasini bitirib berdi. Xudoyimga behisob shukr. Siz azizlarimiz bilan birga birdikki, ilohim ertaga jannatda ham birga bo'laylik. Hammamizni gunohimiz borligi aniq. Aybimiz, nuqsonimiz borligimiz aniq. Ajab emaski, shu ayblarimizga shu qiyomat kuni bir bekitishlik uchun hujjat bo'lib qolsa, shu sementlarimizni, g'ishtlarimizni olib bersalaring, biz tomonimizdan qilingan xizmatlar o'zimizning ayb nuqsonlarimizga parda bo'lib qolsa. Aytishadi-ku, bitta yetim bolani xursandchiligiga Allohning rozichiligi yashirilar ekanda, bu bolalarning quvonchini orqasiga. Maqsadimiz shu, ertaga Xudo xolisa bugun bizni qo'limizdan kelib turibdimi, ertaga bularning uyini bitirib bersak, bular bitta kulib bersa bo'ldi. Xudo shundan xursand bo'ladi. Rasululloh alayhisalom shundan xursand bo'ladi. Azizlarim, biz telefon nomer qoldiramiz. Jahongir akamiznikini, Abduhalil Qoribomiznikini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Uyda bizni haqqimizga duo qilib turgan insonlar bor. Yana doimiy duo qilinglarki, bu qizlarimnikini ham chiroyligini, esalomongina, tezdagina bitirib olaylik. Qani qizlarim, ketdik bir ko'raylik-chi, o'zimiz qiladigan uyimizni. Senga tole kulmasmidi? Podsho bo'lsang bo'lmasmidi? Jigaringga to'lmasmidi? Ko'ngli yarim qara ko'zim, yurak bag'ri yara ko'zim, qara ko'zim. Boshqalarga havas qilib, suratni onaday bilib, devorga qo'yibsan ilib, ko'ngli yarim qara ko'zim, yurak bag'ri yara ko'zim, qara ko'zim, qara ko'zim. Qorlar erib bahor qaytdi, seni yetim deb kim aytdi? Bir kul motam sara ko'zim, ko'ngli yarim qara ko'zim, yurak bag'ri yara ko'zim, qara ko'zim, qara ko'zim, qara ko'zim.